Assalomu alaykum aziz do'stlar, barchaga. Sizlar Dahshat Texnolam kanaldasizlar. Mana bugun sizlarga biz mana shu ko'rib turgan narsalar yordamida zarbli bombichkalar, ya'ni taqildoqlar yasashni o'rgatib o'tamiz. Siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, videomizga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldirishingizni so'rab o'tamiz. Bunday bo'lsa biz boshladik. Dastlab bizlarga kerak bo'ladi 2 pochka gurgut va mana bundek quloq kavlaydigan uxochniklar, keyin esa oddiy ruchka qapqog'i, undan keyin mana bunday 10 burchalar va qaychi kerak bo'ladi. Albatta, bir dona list ham kerak bo'ladi. Va yopishtirishga mana ko'rib turganingizdek skovich va ozgina paxta kerak bo'ladi. Endi oddiygina mana shu gurgut bilan ruchka qapqog'idan yaxshigina taqildoqlar yasaymiz, zarli. Bugungi video roligimizni oxirigacha ko'ring va siz ham mana shulardan foyda oling. Qani bo'lmasam, aziz do'stlar, video roligimizni boshladik. Do'stlar, birinchi dastlab ishimizni mana shu listimizda, oramizda chiqib qilib qatib olishdan boshlaymiz. Chiqamiz demak. Keyin buni tekis qatlab olamiz. Chiqib qilib qatlasak o'zi yaxshi bo'ladi. Mana qatlayapmiz, qatlab ham oldik. Juda ham yaxshi bo'ldi. Endi navbat, demak, gurgutimizni olamiz. Va yana gurgutni mana shu qoriqlab olishimiz kerak bo'ladi. Dastlab qoriqlab olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Buni shunday qilamiz, buni sizlar gurgutni ezamiz. Mana shu gurgutni ham olamiz. Aslan qoriqladi. Mana keyin bo'lmasa qani. Qo'rqdim mana shunday qilib olgandan keyin endi esa qoriqni ajratib olishimiz kerak bo'ladi. Aslan qoriqni ajratib olishimiz kerak bo'ladi. Tozalab ajratib olsak juda ham yaxshi bo'ladi o'zimizga ham. Masalan. Mana do'stlar ko'rib turganlaringizni ajratib olyapmiz. Do'stlar, ajratib oldik buni. Endi buni yerlarga qo'yamiz. Xo'p. Endi buni maydalaymiz, mana shu ezib olgan qoriqlarimizni. Asosan do'stlar, unday qilib maydalasak juda ham yaxshi bo'ladi. Chunki undi maydalansa, hamma narsa yaxshi chiqadi. Mana do'stlar, unday qilib maydalab ham oldik mana. Ko'rib turganlaringizdek. Maydalab oldik buni. Mana endi buni bunday kattaroq maxsus. Men uni oldindan maydalab qo'ygan. Endi oldindan maydalab qo'yganman. O'shanga qo'shamiz. Ko'proq bo'lishi uchun. Mana. O'shanga qo'shamiz. O'xshaydi. Buni olib qo'yamiz. Buni olib qo'ygandan keyin
Demek dostlar, bana hamas mayda mukolat etkilgan bular. Mana endi dostlar, ishimizni nimadan boshlaymiz? Ishimizni dastlab mana bundek qapoqlar bo'lishi kerak. Mana shunday oddiy ruchkaning qapoqlaridan yasaymiz. Endi qapoqlarni asosan mana bu tomon ochib bo'lsa, buni mana bunday yaxshigina skotch yordamida yopamiz, uni yopishtirib yopamiz. Mana har xil qanday qapoqni yasangiz bo'ladi mana. Buniki yopib, bundan yasa bo'ladi. Faqat torib ko'proq ketadi va zarbi, taqildoqni zarbi ham yaxshiroq bo'ladi. Keyin mana bunday qapoqlardan ham yasangiz bo'ladi, juda ham yaxshi, juda ham qattiq chiqadi bunda. Shu taqildoq zarbi juda ham qattiq bo'ladi. Mana buni ham yopish qiyin emas. Tekislar bular hammasi. Asosan mana buni, mana bundan yasamoqchi bo'lsa mana. Mana buni kechdan bosaymiz. Buni qaychi yordamida bu qismini olib tashlaymiz mana. Olib tashladik mana. Bu qismini olib tashladik. Xo'p, endi sizlar ko'rsatish uchun buni olgan edim. Men hozir mana bu qapoqni, bu qismini olib tashladim. Endi menga asosan mana bu qismni yopib qo'ygani yaxshi, chunki mana oldindan kesib qo'yibman, yopib qo'ygan qism bor. To'rt turangizda tetiks yopilgan mana. Mana shundan foydalanamiz. Dastlab bu porixda bu qapoqqa solamiz. Ruchka qapog'iga solamiz. Buni shu to'lar to'lmas qolaymiz. Asosan shu 60-70% da solinsa yetadi. Xo'p, dastlab kichkina joydan solamiz, tugul ketmasligi uchun albatta. Tagiga qog'oz qo'ysak ham yaxshi bo'ladi, chunki tugilgan qog'oz edi bu. Xo'p, solamiz do'stlar. Asta-asta, sekin-sekin, shoshilmasdan. Ko'rib turganingizdek mana. O'zi mana to'lib qoldi bu. Ana endi buni qalam yoki shunga o'xshash biron bir o'quv quroli bilan buni preslaymiz. Mana shu ichiga tiqib qattiq klip preslaymiz buni. Mana bu preslandi yaxshilab. Xo'p. Preslangandan keyin endi bizning dastlabki ishimiz nimadan iborat bo'ladi? Endi preslangan joy. Joyi endi mana bundek quloqqa o'laydigan yoki zapas yoki shunga o'xshagan biron bir plastmassa, ya'ni ichidan havo o'tadigan, ichki qatroq bo'lgan plastmassa olamiz. Mana endi buni ichiga qo'yib, buni ichiga porox solishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, biz dastlab buni bunga qo'yamiz. Xo'p. Shunday joyga solib qo'yamiz buni. Qaysi ketmasligi uchun solib qo'ydik. Xo'p, porox bor. Mana endi mana bu shilanchani. Xo'p, orqa qismini yopamiz, chunki ikki tomoni ham ochiq, bir tomonini yopmasak, do'stlar, bir tomondan porox chiqib ketadi. Buni olamiz. Kesamiz, qo'yamiz. Mana bu qismini yopamiz. Asosan kichkinaroq bo'lgani ham yaxshi. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu qismini yopayapman. Mana. Mana qismi qattiq yopildi. Xo'p, endi mana buni ichiga qorqin joylaymiz. Joylash tartibi qanday bo'ladi? Joylash tartibi mana shunday eskicha joylash tartibida bo'ladi. Ko'rib turganingiz esa joylash tartibi ketyapti bu yerda. Xuddi mana shunday qilib mana joyda bo'lib qoldik. Ikki qismiga ham yetib kelib qoldi. Qorog'imizni joylab olganimizdan keyin mana ikki qismiga ham ketib keldi, ko'rganingizdek. Mana bu qismi qop-qora bo'lib press holatiga keladi. Mana bu panda qop-qora bo'lib press holatiga kelgandan keyin buni yaxshilab yana bir tekshirib olamiz. Endi yaxshilab tekshirib olgandan keyin bo'ldi mana. Holatiga keladi. Qadrli do'stlar, mana endi buni porox solib bo'lgandan keyin mana buni ichini ham to'liq porox bilan to'ldirdik. Mana to'ldirib bo'ldik. Mana to'ldirib bo'lganiga buni ichiga tiqamiz va atrofini paxta bilan to'ldiramiz mana. Atrofini paxta bilan to'ldirib mana shunday qismlar qoladi bunda. Ko'rib turganingizdek mana shunday qism qolyapti. Xo'p. Mana xuddi mana shu ko'rsatganingiz boynagini tayyorladim mana. Ichida paxta bor. Mana shuncha qismi porox, paxta yaxshi zichlab bitish kerak. Mana buni ichida ham porox mana to'la. Mana bu yerda porox to'la. Mana bu mana bunda skotch bilan qattiq mahkam yopiladi va bunga ichki tayyor. Mana bu taqildog'imiz tayyor bo'ldi do'stlar. Videomizni yoqqan bo'lsa like, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldirishingizni so'rab qolamiz. Sizlar bilan Texno Olam kanali bo'ldi YouTube'da. Mana. Qo'yamiz va portlaydi.